Dasturxonni nozasi bilan qoldirmang, mo'richa bosadi. Xo'p, Nilufarxon, mo'rza nima u? Nonni ushoq ey. A mo'richachi? Timsoh. Uylarda timsoh bormi? Chumol ey, devona. Kelinbacham, mani kalapushimni olib keling, tagalchilarga sulus olib keling. Hozir, adajon. To'xta, kalapush bo'lsa ana buni Ha, so'raganlar. bu emasmi? Zachku bu. Yangamlar, podvaldan g'o'lni olib chiqing. Xo'p, Nilufarxon, hayotim, to'xting, g'o'lin nima u? G'o'lin? Mana shunday g'o'lin bo'lyapman, tushundingmi? A, hozir olib chiqaman. Donasho'raga olib chiqing. Bor o'zing olib chiqay, bechora, nima qiynaysan buncha? Dara xotin tarafini oladi bu. Yangi qo'shiq chiqdimi? Ha, inglizcha bu. Shahboz aka, turing, Nilufarxon bilan dadajon urushyapti. Ajrating, turing, turing. Devonamisan, nima urushadilar? Ha? Harida taqidam onda. Dasturxonga ham xushlik kirib, ham kirib bo'ldimi? Ha, pamkardan. Choydamga ikkita tarqaga kirib. Damgadam dada, damgadam, tamomi. Ha, choydana deyaptilar-ku. Ha, ko'p gapirdilar-ku. Ko'p choy deyaptilar. Keling, tovarchalar, zerib turinglar. Qo'shni og'a keldilar, tovarchi bormi deyaptilar. Qaysi qo'shni? Erkak kishi. Buruti bormi, yo'qmi? Ha, Burut nima u? Kelin, mana shu xon saroyini Vod Residence loyihasidan 30% boshlang'ich to'lov bilan bir xonali uy berib o'tirgan ekan. Va o'shani ko'rib kelay, kelgancha shu surx qolincha qo'yib qo'yinglar. Surx qor. Hayotim. Qizil gilamcha, o'shani aytyapman. Ha, Ana bu lo'lacha. ha, yostiq emasmi bu? Yo'q, lo'lacha. Mana bu jilob. Ha, bu naski emasmi? Jilob bu. Ana bu kalapush. Do'ppi-ku. Do'ppi ana bu. Böyle qolgan, keyingi darsga o'taman. Yo'q, hozir tushuntiring. Keyingi darsga deyapman, böyle do'lob qilmay. Do'lob nima? Buxoroya domash, kani kani kan domash. Dada, ona, sizlarga zo'r yangiligim bor. Voy, o'g'lim, o'qishga kirdingmi? Yoki menga moshina oling dadajonim deb yozilgan buni. Yo, menga yangi ko'ylak olding a? Ha, eshitdinglar qani? Eshitqani? Ha? Sinfdoshim Nargiz bor-ku, o'sha bilan gaplashuvdim, rozi bo'ldi. Uyiga sovchilikka boringlar. Bo'lmaydi, dadasi menga ketman bermagan, bo'lmaydi, отказ. Ayting. Dadang bo'lmaydi deyaptilar-ku. Men bo'lmaydi deyapman-ku. Dada, ana qo'shnimiz qiz Nilufar bor-ku, o'sha gaplashuvdim, rozi bo'ldi. Sovchilikka boringlar. Ana bu qiz bo'ladi. Bo'lmaydi. Kecha onasi men bilan bir xil ko'ylak kiyib borgan to'yxonaga. Ich qora. Hamma uni onasiga emas, qiziga uylanmoqchiman-ku. Sen ish topsanmi, onasi bilan bir xil ko'ylak kiygan bo'lmaydi bu. Uylantiringlar. Dada, ana sinfdoshingiz Jamshid aka qizlari bilan gaplashuvdim, rozi bo'ldi. O'sha sovchilikka boringlar. Voy, shunaqa yaxshi qiz, qo'li shirin, pazan. Yo'q, aslo kim bo'lsa ham Jamshid qizi emas. Jamshid maktab payti menga daftar ko'chirishga bermagan. Daftar Nima qilibdi? Men ko'ylakka ol dedim-ku boya. Aslo to'g'ri kelmaydi, bolam. Daftarga deb. Qanchalik qiynalib ketdi. Qiynalib ketsin bu. Dada, ona, men shunday qiz topdim, umuman bahona qilolmaysizlar. Endi men uylantirasizlar. Germaniyada ismi Gloria, sariq soch, bahona qilinglar, sinfdoshim ko'ylak, ha? Bo'lmaydi. Bobo, Uni bobosi Miller urush payti menga patron bermagan. Ya, patron bermabdi-ku. Ko'ngli bo'shda. Bersa bo'laydi-ku. Xalqda bir gap bor, bobo rozi. Qanaqa gap bu xalqda? Hamma rozi. Hamma rozi. Oha! O'zimga o'zim yoqmayapman, semirib ketdim. Nima ekan deyman, unay demasan, nejlisan, zo'r. Kulyapsiz ustimdan. Uni qara yarashganli qiliqlaringni. Qaydan do'mbog'im keldi? Ah, Menga tegishli shu muzikani qo'ygansiz. Men bilmayman, kimdir o'ynab qo'ygan muzika, men bilmayman ey. Semizligimni aytmasangiz ham sezib turibman-ku. Qilmayman, shularni qilmayman. Devonamisan ey. Bu lolalarni hammasini yulib tashlaylik. Sabab? Men bu lolalarni orasida semiz ko'rinyapman. San atirgulsan, atirgul. Katta atirgul demoqchimisiz? Yiqal qanday chaynab tashlayman. Yema, yema, qilma unay. Ovqating pishdimi? Bu uyda ovqat haqida gapirmay, bugundan boshlab parhez qilamiz. San parhez qilmangga nima? Ovqat yemasam tomog'ingizda ovqat o'tadimi? Semirib ketdim. San 90 olmishsan. 190, 160man. Yana 1 santimetr semiribman. A 1 santimetr nima farq qiladi? Siz 1 santimetr qorin qadrini qayerdan ham bilardingiz, Rajab babu? Hindiston chaqirlar bu. Shakar qo'llaringdan sharbat icharman.